Yoshlar uchun yana bir ezgu tashabbus xayriya karvoni orqali yurtimizning barcha hududlaridagi yoshlarga umumiy qiymati qariyb 50 milliard so'mlik 96 turdagi sport inventarlari va kiyimlar yetkazib beriladi. Navbatdagi lavhada bu bilan bog'liq ma'lumotlar o'rin olgan. Mamlakatimizda yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusning ikkinchi yo'nalishi sanaladi. Bu ezgu g'oyaning amalga tatbiq etilishi orqali sog'lom millat, sog'lom kelajakka poydevor qo'yish barobarida mamlakatimiz sharafini xalqaro arenalarda munosib himoya qiluvchi professional sportchilarning ulkan zaxirasi yaratiladi. O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tomonidan ayni yo'nalishda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Sport jihozlari va inventarlari yuklangan avtokarvonning mamlakatimiz hududlariga yo'l olishi 2020-yilning ilk kunlaridagi dastlabki jiddiy qadamlardan sanaladi. Poytaxtimizdagi Milliy stadionda bo'lib o'tgan tadbirda Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva so'zga chiqib, mamlakatimiz yoshlari ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusning ahamiyati va undagi ikkinchi yo'nalishning ijrosi yo'lida sport jamoatchiligining tutgan o'rni haqida fikr bildirdi va hududlardagi sport boshqarmalari vakillariga tegishli sertifikatlar topshirildi. Olingan jihozlarimiz bilan xudo xolisa Surxondaryo viloyatiga borib maktablarimiz, ixtisoslashtirilgan maktablarimizga tarqatib, bundan-da yuqori natija ko'rsatamiz. Chekka hududlarimizda seleksiya ishlarini amalga oshirib, iqtidorli sportchilarni yanada markazga jamlab, poytaxtimizdan tajribali murabbiylarni jalb qilganmiz, bular bilan hamkorlik ishlarini yo'lga qo'yganmiz, kelajakda bular bilan yuqori natijalar ko'rsatamiz degan umiddaman. Jismoniy tarbiya va sport vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, yurtimizning barcha hududlari yoshlariga jo'natilgan ushbu xayriya karvonidan umumiy qiymati qariyb 50 milliard so'mlik 96 turdagi sport inventarlari va kiyimlari joy olgan. Shundan qariyb 20 milliard so'mlik sport jihozlari yurtimizdagi 230 ta bolalar va o'smirlar sport maktablariga, qolgan 30 milliard so'mlikdan ziyod voleybol sportiga oid jihozlar esa 7542 ta umumta'lim maktablariga yetkazib beriladi.